bo'ldi-ya. Assalomu alaykum azizim muhtaram, hurmatli juda ham baland tomoshabinlar, sizlar bilan yana Milliy telekanal MC Show Kids ko'rsatuvini bir qizlarga yoqimtoy boshlovchisi Abbos hamda meni sherigim Azimjon yo'q. Chunki yo'q qovun, har doim qovun kirib yuryapti. Shu kunlarda bilmadim nima bo'lyapti. Mayli, Azimjon kelmasa ham bugun ko'rsatuvni o'zim olib boraman. Bugun yaxshi ko'rgan mehmonlarni tashrif buyurishgan. Demak, ajdlar bugungi Milliy telekanal MC Show. Shoshma. Abbos, bilasanmi? Shu Milliy kanalning oldida yo'l bor-ku? Ha, yo'l bor. Tirbandlik bo'lib qoldi. Yo'q. Abbosdan kech qolaman, rejissyorlarni kuttirmaydim, mashinadan tushib o'zim yugurib kelyapman. Xo'p, nima qildi? Muhim yetib keldingku. Sog'san, salomatmisan? Bo'ldi, ko'rsatuvni boshlaymiz. Men boshlab bo'ldim, salomlashgan? Yo'q. Ahvoling yaxshimi? To'xta, to'xta, to'xta. Ma, voy. Shu bir narsaga asabim chiqib ketadi. Yo'q, nima asabiylashsan? Nega shu kayfiyatim bor payt turishmaysan-da, kayfiyatim yo'q payt turishasan? Bir urush, qani urush ko'rchi. Ayo, chim. Hozir men seni urishsam, sen kayfiyating ko'tarilib ketadi-da yana. Shunaqa, ha. Urushayman? Urush, urush, urush. Xafa bo'lmaysanmi? Yo'q, bo'la qol. Qo'n, nima qo'l chiryapsan? Nima kech qolding? Senga gapiryapman. Voy, voy, rahmat. Maza qilding-da hozir. Maza qildim. Ana endi boshlasak bo'ladi, kelganini ko'tarib. Boshladim, salomlash. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yana sizlar bilan o'sha chiroyli, ko'rkam, aqlli, odobli boshlovchilaringiz Abbos va Azimjon. To'ppa to'g'ri. May xo'p, salomlashib oldik. Ko'chada o'zimiz mehmonlarni chaqiramiz? Albatta chaqiramiz. E'lon qilaymi? Yo'q. Kim kimligini ay? Nima e'lon qilasan? Nima qilamiz unda? O'zimiz olib chiqamiz. Akalar, kelinglar. O'zimiz olib chiqamiz. Borsan qo'llarini qo'yib yubor. Bo'ldi. Mana ajdar ko'rib, o'zing ham qo'yib yubor. Ajdar, mana ko'rib turganingizdek, MC Show Kids ko'rsatuvining bugungi mehmonlari afsonaviy Sitora guruhi. Marhamatingizni egallashingiz mumkin. Mana gentleman emas, kuzatib qo'yamiz. Bo'ldi. Yashang, rahmat. Assalomu alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvga mana Kamila opa, Laylo opa. Assalomu alaykum. Yaxshi kelvoldinglarmi? Juda xursandmiz. Rahmat. Sizlarni ko'rib turganimizga, taklif qilganingizga juda ham xursandmiz. Yes, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Bilamiz, tashqari havo qora. Lekin bitta narsani aytsa bo'ladimi, rost aka? Har doim o'sha afsonaviy so'zni eshitib, men o'zimni qanaqa his qilaman-da, xijolat bo'lib. Ha. Men uchun bu qanaqadir juda ham mas'uliyatli so'z o'shib bo'ladi-da. Afsonaviy sizdan eshitib o'tganimizga juda ham xursandmiz. Siz ham qo'shilib turinglar, fan dirsiz. Bu intervyularni ko'rdim, o'zi jim o'tirar ekanlar bu opa. O'zi shunaqa odat. Shunaqa bo'ldi. Bularning ovozlari qimmat, juda ham bir nima deydi u? Zo'r ovozda faqat qo'shiqda gapirar. Kamdan-kam ovoz bunaqa. Eksklyuziv kabi. To'ppa-to'g'ri. Eksklyuziv ovoz. Xo'p, havo harorati salgina sovuq. To'ppa-to'g'ri. Lekin sizlarni mehringlar ko'rib biz isib ketdik, to'g'risini aytsak. Va sizlarga hozir sehrli choyimizni taqdim qilmoqchiman. Xususiyatlarini men eslatib o'taman. Bu oddiy choy emas. Qora choy o'zi. Yo'q. Shakarsiz. Eshiting, sehrli choy. Sehrli choy. Bu choy nimadan iborat shu sehrli choy? Bu choy bolalikka qaytaradi, rost gapirtiradi, afsonaviy Sitora guruhining xotiralarini eslatadi. Ay, rahmat. Rahmat. Ne kuldingiz hozir? Men bilmayman, men har doim sizdan o'shini eshitib bilmayman, qanaqadir hayron bo'lib qoyil qolaman-da. Boshqa javob ketdi. Rahmat. Aziz muhtaram yurtdoshlar, bugungi ko'rsatuvimizda sal rus tili aralashadi, endi tushunasiz degan umiddaman. Xohlasangiz ingliz tili bilan, fransuz tili bilan. Ingliz tilini ham bilasizmi? Nemis. Nemis tilini ham bilaman. Yo'q, Jimmy, rus tilida MC Show Kids efirda deng. Rus tilida. Layla xon, endi sizning navbatingiz bo'ldi. MC Show Kids Эфири. А, эфири. Эфири, браво. Ингилис тілі, да. MTV Show Kids. Now we can see, you are watching MTV Show Kids and the special channel of Milli National TV. Oha, немец тілі, да. Либо газин, зиец, MTV Show Nur.
Alpha Milli Channel, kanal. Ой-ой. Йо, қойыл. Мен бекор деген бір афсана емес. Енді шунча тілді білесің, хазір ханымдар. Мен жүдә қысалық болады. Жүдә яхшы көремін мен өзім. Я мәселен, мәселен, әр нәрсе интилоқчы адаттым шунақада. Я мәселен, мен ам Азымжан мен Малайзияға барғанбыз, Таиландқа барғанбыз, Турцияға барғанбыз, лекин тілдерін білмейміз. Йо, ингліз тілін беймалол мәлімше фойдаланасыз мәселен. Йо, я мәс. Бірінші русшаны үйреніп алайық. How much? 80-20 енді. 80-20. Birinci Rusya'nı örgənib alaylıq. Sizlər toy gəlir. Sizlər how much? How much? Bu bilirsiniz. Bu nə pul? Bu ən kerəli şey. What is it? Hello bilan how much? Bu toqqa toğru. Lakin bir nəsə alam qıldı hazır. Nə məndə? Sizləri görüb xursan bolayım, bir tərəfdə xəpa bolayım. Firuza xanımız deyil. Ha, mana qani. Yo'qligi. Million jamoasi, million jamoasi mana. Bilaman. Endi umumiy yo'q aytganda 10 kun konsert berdi. Terza ham keldilar. Shirchoy ko'rsatdim, mana shu bitta etajda hattoki. Shirchoy ko'rsatdim, 3 kishi bo'lib keldinglar. Ular sizlarni abituriyama berdimi yoki sizlar ay bo'la kichkinaku, 2 kishi borsa ham bo'laveradi, baribir. Tarzimizga mos yo'q. Shunaqa nimaga? Hazil, bu hazil yo'q. Yo'q, biz rost tushundik. Rost akan, aytsa hozirgi paytda u juda ham oilaviy ish faoliyati bilan juda ham band. Qonunga qarab o'sha yerda bo'lishi shart. O'sha uchun keyingi marta alohida taklif qilasizlar. Bo'ldi. Qachon kelishlari bilan? Albatta. Mana prodyuserlar bizga xabar berasizlar. Albatta. Bittada beraman. Bo'ldi. Hamma ko'rdi. Deal, ingliz tilida bu deal. Let's deal degan narsasi bu. O'sha gap. Bo'ldi. Abbosdan xafa bo'lmanglar, o'zi shunaqaroq bola. Feruza ham Amerikada sitorani tanityaptilar. To'ppa to'g'ri. Mana masalan, Sado, Zamin, Navo, Tarona, Nihol O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonlarini olgansizlar-u? To'ppa to'g'ri. Bitta Oscar qoptida? Yo, Oscarni olmaydi. Grammy, Grammy bo'lsa, yo. Nimaga Oscar olmaydi? Nimaga olmaydilar? Aktyor va aktrisalar oladi-ku Oscar. Bularning ham kam joyi yo'q. Kliplarda o'zlari rol ijro etadilar-ku. To'g'ri. Bo'lmagan gapmi? To'ppa to'g'ri. Yo, mana men aktrisaning joyiga o'tkazdim, bugun ko'rasan ko'rsatuvdi. Ha, ayniqsa borsan klipida, bu juda vao, seriozni dramatik o'ynaganlar-ku. Visoli bilan da. To'ppa to'g'ri. Xo'p, ko'rsatuvimizni bilamiz, ko'rmagansizlar. Yo'q, ko'rganman. Qaysi sonini? YouTube orqali ko'rganman. Qaysi sonini? Ozoda Nursaidova bilan ko'rganman. Ozoda Nursaidova. Ozoda Nursaidova bilan ham bo'lgan bunaqa voqea, ya'ni bolalikni yodga olamiz. Sitora guruhini qizlari bolalikda qanday bo'lishgan? O'zim bo'yichami yoki Firuza xonim bo'yicha, chunki osonroq bo'ladi. Chunman bolaligingizni ular qayerdan biladilar? Siz bilan bolaligingizni qayerdan bilasiz? U 1-sinfdan biz o'qiganmiz-ku. Birga, birga yoshlar bo'lgan. 1-6 yoshdan beri biz birga biz, представляете? Oila, oila erdoligiga qarab. Bir-biriga qarasanglar bezib ketgandirsizlar. Yo'q, qo'ysangiz, bu oila kabi, bu hayot. Baribir qanaqadir bu hayot seni menga berdi. Sinovlardan o'tib, mashhurlikdan o'tib, qanaqadir vaziyatlardan o'tib, biz bir-birini juda qadrlab, hurmat qilamiz. Yo'q, qoyi. Shu gaplar rostmi? Absolutely. Ko'rdingmi? Xo'p, demak, xarakter jihatlarini bir. Xo'p, bular qanaqa bo'lganlar bolalikda? Masalan, sho'x, shodon, qanaqa gapiring, ichingizda borini ayting. Juda ham shuq bo'lganman. Если хотите на русском языке. Я интеллектуалчи bo'lganman. O'zi shaxsan, ладно, скажите. И такой самый мисс. Ularni gapirasiz. Каких я их знаю, никто не знает. Серьёзно? Серьёзно? Ну давай, какой эксклюзив. Скажи что. Может, каждый за себя скажет? Ну скажи хоп за себя. За себя. Давай за себя. И мы за Фирузу скажем хоп. Я нормальный, скромный человек. Бекор болды, мәшіш. Сіз айтын уларны қанақалыйларны. Жүді мәсулятли. Я бекор болды, мәшіш. Бекор болды. Бір-бірлерді. Нема етсе, я нам болады. Йоман тамаларын айтын, да? Опа сингіл болы. Хоп, йоман адатлары че у. Нема? Жүді мәсулятли. Жүді istodli. Firuza xonim, Layla xonim deb sig'imt hisoblanaman men. O'tdakut. Eng yomon tarafidan o'sha. Ko'rsatuvni boshidan kelishib olmadinglarmi? Agar qanaqadir pozitiv tomoni bo'lmasa, bu ansambl bo'lmaydi. Bu qanaqadir ijodi bo'lmaydi, bilasizmi? Bu eshit kerak. Hurmat qilish kerak. O'shandan keyin qanaqadir qadamlar boshlanadi deb o'tib o'tdi o'sha sohasiga. Chunki bizning sohamiz juda ham mashaqqatli. Ada. O'sha uchun hurmat bo'lish kerak. Ishonch bo'lish kerak. Imon bo'lish kerak. Lekin bolalik haqida eslashimiz kerak hozir biz. Xo'p, mayli, bu savoldan bir eson-omon o'tib oldik-ku. To'g'ri javob bo'lgan. Janjal ham bo'lgan, xo'p.
Haqiqatan. Ana shuni qatsam 5-chi sinfda bo'lgan. Ana Vitora guruh qizlari qadrdon deganlar. Mana. Firuza xonimga nokaut qilib endi o'shandan keyin urganmisiz? Конечно. Firuza xonimsiz. Chunki Firuza xon birinchidan o'shandan. Ну ты что забыла, что ли? Помните? Ну ладно, кинетарман. Айтинг, hozir eshitamiz, bo'ldi. Gap ochilib qo'yildimi? Oxirgacha olib boramanmi? Ну что ты можешь дверь открыть? Ustida aytsa bo'lsa, o'sha osonroq bo'ladi. Ma'lumki, men kech qoldim ozgincha. Sinfga kirsam. Ты помнишь, ты с одной стороны Фируза Ханым, а с другой стороны вы хотели на меня напасть. Нет, не помнишь? Я вас с одной стороны так попала, с другой стороны встать. Может, тебе сон приснился? Нет, это же я помню, что вы хотели на меня напасть. За что? Просто так, по-дружески, по детству. На Мадри, я не помню. Орта телевизорно урмахчи больше. Он сюда пошла. По-дружески. Никогда такого не помню. Не помнишь? Ты помнишь, на уроке физики это было? Мавада, только мы. Ну, гуля, если мы это... Ну, бывает, ну, хайал, да, такие, айал, мен одат шуна. А сиз яхшы эсеп каласыз. Фируза хан, ты помнишь или не помнишь? Кана камера. Она не помнит 100%. Нет, карай, аркыңызда күп гапшыпты. Да, Фируза ханымыз, ну это ладно, это. Ну мы помнишь, вы что ты вы тогда были такие дерзкие девочки, вспомни. Вы же постоянно. Я точно исламидлар инде. Анна исламидлар инде. Да лайло, что ты не помнишь, вы же дерзкие были, раз. Да, бог. Я принц сам хан, принц ты мой. Я вспоминаю. А, ин ислептер. А, ин. Я помню, что мы были хорошие такие, отличницы, такие примерные, скромные девочки. Булар хозы яхшы болганбыз деп. Любили учиться. Булар яман болганбыз деп. Фирзафам болганлар да ортачы болганбыз деп. Хотта хаяттагидей болыпты да, мана сахнада ям оң тарап. Фирзафам ортада, сиз чатрада яман тарап. Ой, топш керегенсиңер да. Конечно, бу балалыктан кадрдонмадыңыз яки гурух ачылгандан кийин кадрдон алып кетели. Масалан, болады го? Балалыкта мен бу булан дугана конкретно 5-чи синфтан кийин Белла мафия болганбыз. Мафия. Золотые звезды группа. Алтын юлдызлар бизин, а? Рост экен оша гурухымыз болган. 5-чи синфтан. Гилер номли музыка мектебинде устозлар кандай болушкан? Жуда ам яхшы. Я мас қаттық қолмын. Қаттық қолдар хам болды. Конечно, конечно, бұл жер дисциплина жүрді. Бір қызғанлы оқиғаны естілейді. Осы қаттық қол ұстаздар билан үстіне күлмоқчы болғанмысыздар? Яки үшеліл бір тарапқа ұрмақчы болғанмысыздар қазіргі? Ет, болмаса, өзі. Ой, а деме бұла бастағандар. Бит ілтимас бар. Ішіңізге бұла болғандар. Бізге сөздер қосып тұрыңдар, чүн алыш. Ет, журнал жады, бұл ет. Осы оқиғаны. Я не помню ничего. Ой, исламнан дейді. Хабло сүрдейтсе болады ма? Азиз мухлисларимиз кўпинча шумиди ўша бўйича. Мы своровали один уже раз журнал. Журнал йиртган экан. Йўқ, конкретно ўғрили. Нас дети смотрят. Майли. Уша журналды биз невидимка қилиб. Помнишь, да, конкретно? Нима сабабдан йўғанмисизлар? 2-дан кейин 5-чи баҳо ёзилганбиз. Понимаешь, да? Вот такой вот шляхай мокрый я был. Кидан ким беш койвал шкем отдарге. Ана Зитара. Ана эксклюзивная. Каминг аут бу. Йо, лекен чу торсы. Кой эсилер. Офарин, битта хаши чагин, битта хаши. Нима ге дейлэ, нима ге дейлэ. Нима ге. Эттин, нима ге. Кара, таң ол ише яфта, журнал гиртишкен. Таң, да, бу хакат хам. Урышкен. Фирзе фаму урышмах чу боген. Перед родительским собранием журнал пропал куда-то, мы не знаем куда. Да, ты не знаешь. Я не знаю. Нет, я помню. Отанлер материсты журнал его выконят, че не знаю, мазм, да? Ана. Чистый мафия. Шарманда боле пенды, шака нарсаны танетума. Ладно, узор. Галер номли музыка мактабда, йота хонадан, влоэтлардан келі бокшады. Интернат. Сілер хам йота хонады тургамысызлар? Вау. Ошы па, ең бақли. Ең бақли, ең қанақадур. Ең істі қаларли. Да, бекбалли қанақадур болган ошы пайтта. Хамма бола қанақадур барабар позицияда болган. Бай оча, яки кем бағалы болмаген ошы пайтта. Ажыратылым. Біласыз ма, ошы ошын үшін біз қанақадур ошы пайттан жүдайым қадырлап есләйміз. Есләйміз, тоғыр ма? Конечно. Еч ойлагамысызлар, хананда боламыз, айнан бір жамаа боламыз. Футбол ма сенге, грух? А, грух боламыз. Конечно, арзу, катта арзуимиз бўлган шу. 5-чи синфдан биз учун қанақадир даъватли иш бўлган бу, биласизми? Ўзи ҳаммалар битта мактабда йиғилишларини ўзи бир муъжиза, тўғрими? Бир балким тағдир, тағдир, тақазоси. Ҳаёт шундай. Хўп, ҳозирчи тўғри болалик ҳақида яна озгина гапласак, булар мактабни портлатганмиз деш ҳам мумкин-да, деган ҳозир. Жужу, кейлер эн сегизиги танқид ётсак, кайфиятим тўғри аъло даражада эди. Энди аъло даражада кетиб қолдим, булар билан ўтириб. Яшанг.
Kirillov hozir bir ijodga nazar solsak. 1990-yillarning oxiri va 2000-yillarning boshlarida sizlarning ijodingizlar eng gullagan, bomba bo'lgan paytlari bo'lgan. To'g'rimi? O'sha vaqtlarga hozir ham qaytgilar keladimi agar shunday vaziyat bo'lsa-yu, qaytgan bo'larmidingizlar? Hamma san'atkor o'zi mos keladigan payti bor. O'shaning uchun bizning paytimiz bu millennium payti deb hisoblansa bo'ladi. Hozirgi millennium bu 2000 bu millennium ingliz tilida bu millennium degan so'z. Hozirgi paytda biz oilaviy bo'ldik. Biz qanaqadir tajribani olib, o'sha murabbiy tarzida o'zimizni his qilamiz-da. O'shaning uchun hozirgi paytda yangi juda ham ijodiy avlodiga biz faqat omad tilamoqchimiz. O'sha paytda foydalansa bo'ldi. Biz o'zimiz fursatni, o'zimiz qanaqadir ijodimizni, vaqtini foydalanganmiz. Bo'ldi bizga yetar. Bu gapingizdan shunday ma'no kelib chiqdi. Haqiqatdan shunaqa. Uzr. Noto'g'richimaymi? Bu gapingizdan shunday ma'no kelib chiqyaptiki, nafaqat men, balki tomoshabinlar ham tushundi. Bizni davrimiz o'tdi demoqchimiz. Bizning o'sha ashaddiy qanaqadir mashhurlik payti, конечно. Yalla paytini, sado payti. Har navoga, taroniga o'z vaqti bo'ladi-da. Bu haqiqatdan shu. Bu nima tan olish kerak demoq? Ijodiy taqdir shunaqada. Har siz ham hozir siz yosh. Keyin o'sha yoshligi уже qaytmaydi. Конечно, shuning uchun hayot davom etar. Tushunarli. O'sha paytdagi muxlislaringiz hozir sizlarni yuz o'g'irishmagan. Ko'paygan bo'lishi mumkin Sitora guruhini, nima deydi? Afsonaviy Sitora guruhini. O'sha afsonaviyini. Lekin kamaygan yo'q. Men lekin shuni aniq bilaman, bu aniq fakt. To'g'rimi Azimjon? Rahmat. Keyinlar o'sha vaqtni yodga olish uchun garchi qayta olmasak-da, qiziqarli voqealarni eslasak, qo'shiqlarni eslaylik o'sha davrda. Klip jarayonlarida bo'lishi mumkin, sahnada bo'lishi mumkin. Qanaqa voqea bo'lganmi? O'sha 90-chi va 2000-yillarni hali bizda ham ma'lumotlar bor. Endi o'zingizlar qiziqarli voqealar. Sizdan qanaqa ma'lumotlar chiqadi? Birinchi aytaylik, qaysi davlatga shu gastrolga konsert berishga borgansizlar? Qayerga? Eshitiring. Oxirida shunday ko'zingizdan lenta o'tib ketadi keringlar. Konsert o'sha paytda svet o'chib qolgan. Yaltiroq kiyimda bo'lgansizlar. Sahnadan emaklab qochib chiqib ketayotgan bo'lgan. Nibinka bo'lib, Hindistonda, Delhida bo'lgan. Nima bo'lgan? Nimaga chiqib ketgansizlar? Svet yo'q, yurib chiqib ketsanglar nima bo'lardi? Yaltiroq kiyimda bo'lib. Yaltiroq kiyim bijir-bijir qilib ko'rishtirib. Hamma odam ko'rgan uni. Ну, не знаю, мама уже поэта просто шок-то богема, да, поэтому канахадур бит этот неадекватная реакция с богема, да, озы. Паника. Я не имахила в Юрубмас. Мане, че бу и такой яркан, да, вот это вот хватает. Я не знаю, блин, что ты там помнишь что-нибудь? Эхоп, когда мы сбежали? Да. Я помню, паника началась, все. Мы на сцене стояли еще минут Боги, пять. Караго. Да, ты что, пять да, минут? Да. Мы стояли и не знали, что делать, да. Да? Я а потом помню, кто-то сказал, знаешь, бежим. Вот, так вот аккуратно, да. Вот так вот, да, на курточку. Боштан, да? Нет, кто-то сказал, бежим. Ох, шап, да. Аккуратненько, вот так вот вы бежали. Да, я потом следом за вами также убежала. Бирсовал. Хош. Faqat bunga ochiqchasiga javob berasizlar. O'zi kim bilan ko'proq kelisha olmaydi? Hali gap talashib qolishadi-ku. Aytinglar. Kim bilan? Unga qarang. Firuza opam menimcha nifti ema deydi-ku. Yo, Firuza opam har doim diplomat. Firuza opam deysizmi? Da, Firuza xonimiz. Chunki men eng yoshi man. Nimaga Sitorani oldi? Afsonaviy degan so'z turadi. Bilmayman. Yo'q. Nimaga boshqa so'z emas masalan? Yagona, betakror, tanho. Betakror, tanho. Потому что afsonaviy. Ой, почему afsonaviy? Mana bilmayman-ma. Rost ekan. Aziz muxlislarimiz, bizga o'zingiz javobingizni jo'natib bering, xo'p? Nimaga shunaqa afsonaviy? O'sha so'zi biz uchun qanaqadir kasb bo'lib, связаны, связка. Men bilmayman, bu juda ham qanaqadir umon desam bo'ladi, da. To'g'ri. Men hali ham bilmayman, nimaga qor qolaman. Rostdan. Shaxsan bu meni fikrim shunaqa. Men bilmayman, nimaga. Tushunarli. Yo'q, to'g'risi men o'ylayman, sizlar ijod qilgan paytingizda biz tug'ilmagan bo'lganmiz. Ota-onamizdan so'rasak, Sitora guruhi afsonaviymi deyshadi. Nimaga? Afsonaviymi deyshadi. Chunki menimcha bizdan keyin yana 3ta yoki 4ta kollektivlar almashtirib bo'lgan. O'shaning uchun o'shanga qarab baholashdan keyin
Menimcha. Lekin bu juda ham nozik. O'sha uchun o'sha mish-mishlar gaplardan o'zi olashib hammasini Layla qo'yib berib qo'yaman deydi. Nima aytsa biz ta'lim olganmiz. Birinchidan musiqali ta'lim olganmiz. Ikkinchidan biz bir-birimizni qadrlab, sahna faoliyatini juda ham hurmat qilganmiz. O'shandan keyin menimcha balkim o'sha afsonaviy so'zni bizga qanaqadir unvonlab berishgan taqdirlarimiz. Bitta narsani aytmoqchiman. Bizning shaxsiy Firuza xonimiz, Layla xonimiz va mana qissamiz emas, chunki bu Shahnoz juda ham taniqli, juda ham iste'dodli, juda ham sof inson. Shahnoz bastakorimiz bilan ishlaganmiz. Keyin Ruslan Sharipov albatta, keyin Vagir Zakirov, keyin Bahodir Yuldash, shunaqa ajdodlar kliplarini shunaqa o'zi yaratgan, o'sha professional tarzida komandная работа qilganda o'sha paytda shunaqa o'sha uchun bu jamoamiz umumiy sitora. Umumiy sitora nima desam bo'ladi? Ansambl faoliyatiga qarab afsonaviy so'zi so'z o'zi so'z mos bo'ladi. To'g'ri kelgan. Bu individual qanaqadir individual unvon emas, o'sha so'zga qarab. Demak, u barchani birgalikda qilgan ijodiy mehnati uchun afsonaviy deyilgan, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Demak, o'sha davrda ishlagan hamma insonga afsona desak to'g'ri bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Ey qoil, ko'rayapsanmi? Setora nomini o'zi kim topgan? Kimdan chiqqan bu fikr? Kimgadir havas qilib qo'yilganmi? Yo'q, yo'q, setora bu vaqti fors tilidan tarjimasi. Yulduz. Yulduz. Setora. Lekin tojik tilidan bu sitora. Chunki ko'pincha Buxorodan, Samarqandda shunday go'zal qizlarimga shunaqa nomni qo'yishadi, bilasiz-a o'sha. Biz esa setora, se deganini bu uch. Tor esa bu tor-da, bu musiqiy asboblarga qarab, ha, topa to'g'ri. O'sha paytda mos keladigan so'zi bo'lgan. Chunki yulduzi bu yulduzapami bo'lgan o'sha paytda uzi juda ham taniqli mashhur san'atkorlar bo'lib, biz uchun qanaqadir juda ham chiroyli va ijodiy iloji topib, setora nomimiz biz tanlaganmizda nomini tanlaganmiz. Hop, setora mayli, lekin haligacha Azimjon nimacha? Ha, Setanxo. Sizlar ma'lum vaqt ichida Setanxo guruhi ham bo'ldingiz. Lekin tez ajralib ketdingiz hamda. Bunga sabab nimada bo'ldi? Urush qoldingiz. Setora Tanxo. O'zi shunaqa bu setora o'zbekcha demoqchilar, Setanxo bu setora Tanxo, chunki o'sha paytda oson payt emas edi biz uchun. Tarona Records bilan janjal bo'lgan. O'shandan keyin o'sha nomimizni olib qo'yishgan. O'shandan keyin biz Setanxo o'sha paytda noiloj. Sen bo'lmasang boshqasi. O'shandan keyin Setora Tanxo. Deb nomlangan. Nega u guruh bo'linib ketdi, ajralib ketdi? Bu o'sha ijodiy cheklashga qarab biz o'sha ijodiy tanaffus olganmiz. Ha, o'zingiz xohlab. Hozirgi kunda nimaga ijod qilmayapsizlar? Firza ham yoki umuman ishla olmaysizlarmi? Endi o'sha tanaffusdan keyin juda ham qiyinda, birinchidan bu. Chunki ijod bu oson jarayon emas. Bilasiz-a o'zingiz, bu kommersiyaga kabi bizga juda mos kelmaydigan ish bu. Biz uchun bu birinchidan haqiqatdan ijod. Qanaqadir ilhom kelish kerak. O'shanga qarab biz o'zimiz qadamimizni bosib, ozgincha o'zimiz ish faoliyatimizni boshlanamiz. Lekin bu spetsial, bilasizmi, xuddi kommersiyaga hozir tam shas bo't shas hitni qilaman. Oson emas-da o'sha hitni yasash uchun, yaratish uchun qanaqadir rostakan ilhom bo'lish kerak-da. O'sha uchun biz uchun hozirgi paytda, yosh paytda qanaqadir boshqacha-da o'sha navoiy ham, ritm ham, bilasizmi? Biz o'sha ilgaridagi ozgincha tarzida ham qolganmiz, hali ham. Bu qattan shu gapi shu. O'shuning uchun ko'ramiz-da endi, xudo xolisi. Ha, xudo xolisi sizlarni kutib qolamiz, lekin xudo xolisi ko'ramiz. Bitta bo'lsa-da qo'shiq yaratish harakat qilib ko'rmaysizmi? Eshitmadingmi? Nimani? Anucha ishi 777 nomerli bitta qo'shiq chiqarsiz-ku. Posh arava. Posh bo'lgan, da. O'sha apandi haqida. Lekin o'sha qo'shiqimiz 13 yildan avval yaratgan bizni. DJ Peregrim hamkorligi bo'ldi. Qo'shiq qancha bo'ldimi? Da, qarang.
3 yil. 13 yil. Да. Avval 13 yil yuru yotdimi bemalol? Да, chunki biz o'shandan keyin tanaffus olganmiz o'zi. Ha, tushunali. Hozir ham masalan xalqqa taqdim qilmagan qo'shiqlar bormi o'zi? Bormi, yo'qmi? Qanaqa? Etdimi nijon? Chimirma. Ayt bera olasizlarmi? Какие? У какие чимирма? Чимирма. Йоха, азиз дослар. Йош мухлисларымыз. Интернетта. Балким, қанақадур мусиқи платформада оша қушықларыны ештіп, бақыра алышыз мүмкін. Бемалал. Бемалал. Пульсіз дейінді теке. Пульсіз. Емпатри фақат. Пушарова қушығыны бір еште әлей. Пушарова, афан қақы. Бемалал. Айтбер, біз хазырмы? Йоқ. Біз хазыр, агер сіз бізге рұқсат берсейіз, она хақыды. Қошық. О, қаным, ештіңіз? Она мұтадар, оналар мұтадар, азиз она жон мұтадар. Ey, nima uchun chiroylisizlar? Ana savol. Kulgili savol, jiddiy savol. Jiddiy javob beringlar. Nimaga chiroylisizlar? O'sha savol meni qiynayapti. Ota-onalarimizga jazigenaga rahmat. Tashakkur. Yo'q, tashakkur. Ota-onalarimizga kattakon rahmat. Taqdirimizga tabiiy Baxtilarga sog' omon bo'lib yurishsin. Bilasizmi, men qanaqa xijolat bo'ldim. Men nimaga qo'rqmayman? Chunki siz takoyda, ну я не знаю. Уже комплимент кере ишти. Уялмаңыз. Яна керасы. Майла, я уялтырмай, уялтырмай. Мама, бая өзіңіз мені уялтырдыңдар да, енді мен бір жауап қайтарайын да. Ko'rsatuvimizga kelgan 100% ayol san'atkorlar, umuman aktrisa xonandalar. Xo'sh, bolalikda qanday qiziqarli voqea bo'lgan desak? Xo'sh, aytishadi-ku, biz ikkita dugonamiz bilan bolalikda mahallada yoki maktabda setora guruhini olib chiqardik deyshadi. O'zi setora guruhi a'zolari umuman qizlari 18, 16, 17 yoshli qizlari. Spice Girls. Да. Osha paytda Spice Girls juda ham taniqli, mashhur xalqaro ansambl bo'lgan. Qayerdan bildingiz hozir kimga havas qilishgan deyshimdan? Ana, aqllima. Spice Girls говоришь, и у всех такие лица. Spice Girls bu osha paytda eng taniqli. Osha YouTube, Google, aziz do'stlar, aziz yosh muxlislarimiz. Nimaga faqat qilib, harakatdan ham ko'ravering. Spice Girls topib, osha paytda eng biz uchun qanaqadir yoqadigan artistlar bo'lgan, san'atkorlar bo'lgan. A, tushunarli. We are forever. Are we waiting? Ta ta ta. I don't know the words. Bo'ldi. Qalib ko'p qo'shiq aytasizlar, ovozingizni saqlab qo'yinglar, bu ovoz bilasam qanaqa voy afsonaviy ovoz. Bizni bir judge singilchamiz bor. Xo'sh. Ular ham boshlovchilar. Xo'sh. Va ular sizga hozir bir-biridan ajoyib, bir-biridan shirin-shirin savollar tayyorlab kelganlar. Ya'ni blitz savollar. Hozir ruxsat bersangiz, ularni sahnamizga chaqirsak. Marhamat. Ana Firza va o'rniga bitta. Конечно. Ана. Шунака чирой. Ой, е. Қымбат қымбат қымбат. Ассаламу алейкум, Камилла апа, Вайла апа. Ва алейкум ассалам. Ассалам. Ассаламу. Рахмат, катакон. Танышганымга жүздән ham хурсанбыз. Хош. Мен сіздерге сұрақтар дайындап келдім. Хош. Тайырсыздар? Тайырсыздар. Давай. Онда, бастадық. Бірінші сұрағым.
yoshligingizda qo'g'irchoqlar o'ynaganmisizlar? Albatta. O'sha paytda qo'g'irchoqim Natasha bo'lgan. Yo'q, 7 yoshda. Alo, alo, doktorjon. Bizda bitta kasal bor. Uni nomi Natasha. Yeb qo'yibdi ko'kasha. To'pato. Endi nima qilamiz? Nima chaqiramiz? Bir bola qo'ygansiz. Qichbaqa yeganmisizlar? Qichbaqa? Yo'q, yemadim. Men Fransiyada rosta ketsa, ha? Siz shuni bilasizlarmi? Albatta, lekin Firuza xonimiz umuman bilmaydi. Nima? Suvishni qo'rqadi o'zi. Laylo, Laylo xonimiz krolni bilib, как ты плаваешь? Нормально. Keyingi savolingiz bilan qorboron o'ynaganmisizlar? Men hali ham o'sha o'ynashni juda ham yaxshi ko'raman. Qish paytida. Mana. Mana. Rahmat, jonim. Xo'sh, davom etamiz. Bolaligingizda chochingizni kalga olishganmi? Ha, shunaqa voqea bo'lgan. 5 yoshimda bo'lgan. Men uchun bu katta drama bo'lgan. Baqa so'zi qurbaqadan olingan yoki toshbaqadan? Bilmayman. O'ylab ham ko'rmadilar. Yo'q. Topolmadingizmi? Yo'q. Qurbaqadan olingan. Yashang. Nima qizimizdan men juda nima desam, 5 baho. Molodets. Maktabda o'g'il bolalar chorchingizdan tortishganmi? Esimda yo'q o'zi. Bo'lganmi shunaqa voqea? Yo'q. O'y, bir marta bo'ldi. Yo'q deydilar. Yo'q, yo'q, men bitta narsani aytmoqchiman. Bizning sinfdamiz 3ta bola i Necha qizlar bo'lgan? 16 qizlar bo'lgan. 20 ta. 3ta bola. 3ta sinfdan. Agar sizlarni sehrgar hayvonga aylantirmoqchi bo'lsa, qaysi hayvon yoki jonivorga aylanishni xohlardingiz? Men fil. Fil juda yaxshi ko'raman men. Kat. Kat. Juda aqlli, sadoqatli o'zi shunaqa. Gaplashib ko'rmaganman. Sti. Ot, ot, ot. Ot. Endi sizlarga bitta topishmoq beraman. Xo'p. Qishin yozin bir xil kiyimda. Buni butun O'zbekiston biladi. O'zbekiston qanday? Yo, archa, to'ppa to'g'ri. To'g'ri topdingiz. Iye. Mana javobim rahmat. Va, bekor bo'lmasin. Topishmoqda o'qisaman, gaplashaman. Savollaringiz tugadimi? Tugadi. Bemal xayrlashib olavering. O'zingiz aniqlang. Azizam muhtaram teletomoshabinlar, ko'rib turganingiz milliy telekanalda MTV Show Kids ko'rsatuvi va bizning bugungi mehmonimiz rosta kasimiga afsonaviy Settora guruhi. Gaplaringiz rahmat kattakon. Ko'rsatuvimizga musiqiy jilo berayotgan Zamin cholg'on ansambli va afsonaviy akalarimizdan tashkil topgan Ulug'bek Oxuni va yana bir bor Zamin cholg'on ansambli. Hozir sizlar bilan shart bajaramiz va shartimiz bugun sal yengilroq. Sizlardan popul eshitamiz, ya'ni 4-5 ta qo'shiqlar bitta joyda jamlashib. Rozimisizlar? Rozimiz. Marhamat, unda sahnamiz markazi sizlarga muntazir. Biz rahmat. Avval qo'shiq eshitishimizdan oldin sizlarni xursand qilmoqchimiz. Xo'p. Ko'rsatuvimizga yo'q demasa kelganinglar uchun sizlarni quruq qo'l bilan yubormaymiz. Sizlarga sovg'alarimiz bor. Marhamat, MT Show Kids ko'rsatuvining maxsus sovg'alari sizlar uchun. Olib kelinglar. Вообще, Марджан, бит его писано. Ой, рахмат, рахмат. Дай лапка, дай лапка. Ой, бит его. Вообще, мана айзлер, дай лапам. Сюрпризлер из учебу катаку, рахмат. Рахмат. Мана Камила апам. Ек койли, ортамыш койли. Мана Афсонави Ситора груху. Ана, ек койли.
Bu suratlarda siz Layla Bo'g'da kichkina bo'lgan ekansiz, eslamasiz kerak, to'g'rimi? Bir yaxshi, rahmat. Sovg'alarimiz ko'rsatdingiz, yoqdi degan umiddamiz. Mazza. Juda yoqdi. Rahmat. Men shunaqa baxtli bo'lib, o'sha portretimni endi saqlab. Rahmat. Siz bolajonlarimiz. Esda qolarli ko'rsatuv bo'ldi. Va endi nima qilamiz? Sizlardan qo'shiq eshitamiz. Aytinglar. Mana bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Navbatdagi sonlarimizda ko'rishguncha, omon bo'ling. Yeah.